Parvardigor, bu ulug' kunda xatokor biz bandalaringni gunohlarimizni kechir. Xatolarimizni mag'firat et, yo Robbi. Bu kunni fazli bilan gunohlarimizdan forig' bo'lib, onadan yangi tug'ilgandek ulug' maqomda bo'lishlik sharafini nasib etgin. Bizlarni dunyoga keltirgan, biz uchun xato qilgan, ibodatlarida kamchiliklarga yo'l qo'ygan otamizni, onamizni kechir, Robbim. Xatolarni mag'firat qilgin. Ularga do'zaxni harom qil. Jannatingdan joy ber. Otamizga, onamizga jannatingdan joy ber. Otamizga, onamizga jannatingdan joy ber. Ota onalarimizni jannatiy qilgin. Do'zaxingdan panoh bergin. Farzandlarimizga rushdi hidoyat, baxti saodatni ber. Shu kunlarni loyiq ko'rding, iymon berding. Parvardigor, zotingga hamdlar, sanolar bo'lsin.